Mirvohid Mirmuhammedov degan birodarimiz, ustoz qiz bolalarning quloqlarini teshish haqida ma'lumot bersangiz, teshsa bo'ladimi yoki teshmagan yaxshiroqmi debdilar. Buni bo'ladi deydi ulamolar. Ziynat ma'nosida ayollarning qulog'ini teshishlikka ruxsat beradi. O'zi asl qoida musla deydi uni ulamolar. Ya'ni tabdilu xalqillah, Allohning xilqatiga mudoxala qilish bu. Lekin buni zarurat yuzasidan beriladi. Chunki ayollarning dunyoda birda bir orzusi go'zallik. Orzulari ko'pda, ayollarning orzularining oxiriga yetib bo'lmaydi-da. Ayollarning orzularini orqasidan tushgan odam dunyoda umri yetmaydi-da. Lekin ayollarni o'sha dunyoda eng birinchi plandagi orzulari go'zallik. Shariat o'sha go'zallikka bo'lgan intilishlarini inobatga oladi. Shuning uchun quloqqa ruxsat beradi ulamolar. Endi hozir burnini teshiyapti, qoshini teshib, boshqa joyini teshib, hamma joyga labini, tilini, hamma joyga temir taqib yotibdi. U bo'lmaydi. Bu endi bitta narsaga zarurat yuzasidan ruxsat berdi shariat, keyingilari zarurat emas endi ular. Haddan oshish ular. Ulamolar keyingilariga ruxsat bermaydi. Quloqni bitta teshsin, tamam. Mayli, go'zal ko'rinadi. Maqol bor-ku, yer yuzida yagona ayol qolsa, bir dona xotin qoldi yer yuzida. Zargarga ish topiladi. Eh, ayollar qolmadi-da, zargarlar ish yig'ishtiray demaydi. Bitta xotin bo'lsa ham o'sha xotinga zargar kerak. Demak, mana shu jihatdan yani avvalam aytganman, hozir o'rni kelgan uchun qo'shib ketsak, yanada ma'no balig'roq bo'ladi. Jannatda erkaklarga hurlar beriladi. Nimaga ayollarga g'ulomlar berilmaydi? Sizlarni diniylar adolatlik emas-ku. Ayollarga ham g'ulomlar, erkaklar bersa, erkaklarga ko'p xotinlar berilyapti-ku. O'shanda adolat bo'lardi deb islomni tanqid qilmoqchi bo'lgan ateistlar o'zini falsafasi, mantig'i bilan islomni mana shu ma'noda tanqid qilmoqchi bo'ladi. Biz aytamizki, sen agar bu islomni odamlar to'qigan deganingdaydi, odamlar to'qigandaydi bu islomni, dinni. Alloh nozil qilmagandaydi, seni singari o'ylardi to'qigan odam. Odamlarga jannat va'da qilyapmiz, ha, to'xtanglar. Odamlarga ayollardan va'da qildik-ku, ha, endi ayollarga erkaklardan va'da qilaylik, derdi. Inson tabiati, tushunchasi shuni adolat deb o'ylaydi. Alloh bu dinni nozil qilgani uchun ayollarga jannatda ko'p erkaklarni va'da qilmaydi. Nimaga? Chunki ayollar ko'p erkakni qo'lida bo'lishligi azizlik emas, xorlik u. Ayol kishini bitta eri bo'lsin. Bu unga fazilat. Ayolni bir necha erkakni qo'lida qo'lma-qo'l bo'lishligi uni xorligi, dunyoni o'zida xorligi u. İşletip taşlap ketiladigan bir matohga aylanıp qoladi xotin kishi eri ko'p bo'lsa. Shuning uchun fohishalar hech qachon baxtli bo'lolmaydi. Fohisha dunyoda baxtli bo'lolmaydi. Oxiratda ham baxtli bo'lolmaydi. Nimaga bu fazilat emas? Undan tashqari masalan jihod haqidagi oyatlar, hadislarda mujohidlarga 70 ta hur va'da qilinadi. Shunda mujohid diniga, millatiga, iymoniga himoya uchun dushmanga qarshi 70 ta hurning orzusida qilich ko'tarib chiqib ketsa, fazilat bu. Fazilat. Aytiladiki, ha bu erkak 70 ta hurga oshiq bu. Ko'taradi buni mavzusini. Lekin ayol kishi o'shunaqa paytda shunaqa va'da qilinsa nima bo'ladi? 70 ta erkak va'da qilingan ayolga desa, ayol chiqib ketsa nima deyiladi? Voy, basharang qurgir. Ersirab qopdiki deydi xotinlar, kundoshlar. U yarashmaydi, bu tabiatan to'g'ri emas. Ayollarni o'zidan ham so'rab ko'ringda. Ayollarga ko'p erkak kerak emas. U xorlik u. Ayollarga nima kerak desangiz, go'zallik kerak. Ayol go'zal bo'lishni xohlaydi. Haqlida. O'sha xohishini jannatda beriladi. Erkakka berilgan ne'mat ayolga berilmadi deb xafa bo'lmaydi. Ayolga berilgan go'zallik ne'mati erkakda bo'lmaydi. Bu o'zining tabiati bo'yicha ne'matini oladi, erkak o'zining tabiati bo'yicha ne'matini oladi.
ikkalasi rozi bo'ladi. Radiyallohu anhum va radu anh bo'ladi. Ular ham rozi, Alloh ham ularni rozi qiladi. Yana soddaroq qilib aytaylik, adolat deganda bir kun ayol kishi emizsin bolasini, ertasi kuni uni eri emizsin desangiz, adolat bo'ladimi? Qana qilib emizadi erkak? Adolat emas bu, noto'g'ri, insonning noto'g'ri falsafasi. Shuning uchun shariatni biz ilohiy deymiz. Alloh buni nozil qilgan, inson topolmaydigan, inson o'ylab buni tasavvur, tafakkur qilib yetolmaydigan narsani nozil qilgan ta'limotni. Bu ta'limot mantiqni har qanaqasidan ustun turadi. Ha, nima deydi shariat? Ayol emissin deydi, erkak onani boqsin deydi. Erkak onani boqishlik bilan vazifalanadi, ayol bolani boqish bilan vazifalanadi. Shunda adolat bo'ladi. Shuning uchun quloqni nimaga teshish kerak? Nimaga erkak kishi teshishi joiz emas? Erkak kishiga nimaga quloq teshish kerak? Chiroyli bo'lish kerak. Erkak kishi chiroyli bo'lsa bo'lmaydi. Biroz maymundan farqisa bo'ldi erkak kishi aslida. Ayollarga shu so'rang, ayollarga. Sal shu odam bashara bo'lsa bo'ldi, erkak bo'lsa bo'ldi. Qaytanga erkak qattiq, biroz dag'al bo'lsa, zo'r meni erim deydi. Otdak deydi. Misol uchun deymanda. Biroz ba'zi gaplarimizni zerikmasliklar uchun kritika bilan bezashga harakat qilamiz. Lekin islomning ilohiy ta'limot ekanligiga eng katta dalillar bular. Bularni mahkam, mustahkam o'rganib qo'yaylik. Chunki atrofimizda har xil ateistlar, islomni kalaka qilmoqchi bo'lganlar, islomdan xato izlamoqchi bo'lganlar kallasi aylanib yuribdi. Ularga aytamizki, yo to'xta deymiz. Shariat bularga ruxsat berdimi? Ruxsat berdi. Demak, quloqini teshishga ruxsat. Erkak nimaga quloqini teshadi? Rapperlar chiqib qolgan, quloqlarini teshib oladi, aylantirib, burunlarini teshib oladi, sochlarini har turli jamalak qilib oladi-da, chiqib olib turib, qo'lni mashindan boshqasini bilmaydi. Buni orqasida satanizm bor. Rapperlikning orqasida satanizm bor. Shaytonga ibodat qiladiganlarni bugungi kunda ichimizdagi maslakdoshlari bular. O'zi bilmaydi. Yoshlarni o'shanga jalb qilib, uni sahnaga olib chiqishib, unga atrofdan har tarafdan dastak berayotganlar globalistlar, butun yer yuzini shaytonga sig'inadigan odamlar qilishligini harakatida bular. Nimaga? Ularga din kerak emas. Ularga islom eng katta qarshilik, to'sqinlik islom. Satanistlarni qarshisida islom bor. Shuning uchun erkaklarni qulog'ini teshiyapti. Ikkita erkakni bir-biriga nikohlantiryapti. Shuning uchun qilyapti uni birodarlar. Ko'zni ochishimiz kerak. Xo'p. Shuning uchun birodarlar, ayollarni quloqlarini teshishlikka ijozat bor. Yana bitta gap gapirib ketaylik. Dahriylarga zarba beradigan joy kelib qoldi-da, o'rni kelganda urush kerak ya'ni. Ikkilansangiz, ulardan qarshi udar kelib qolishi mumkin. Shuning uchun ikkita kaltayni urdingizmi, oxirigacha olib borish kerak. Muhammad Ali shunaqa degan. Ikkilansang, qaytib udar keladi senga degan. Keyin kaltak yegan joyini bildirma, nomard odam ushatinga uradi degan. Muhammad Ali'ning gapi. Demak, ateistlarni dahriylarning evolyutsion nazariya degan qo'shtirnoq ichidagi ular e'tiqod qiladigan ilohiy ma'budxonasi bor. Evolyutsion nazariya. Kimga tegishli desangiz, aksariyati nima deydi? Darvinga tegishli deydi. Aslida u Darvinga tegishli emas. Darvin bir chekasini gapirgan, asosiy tarafini Lamark gapirgan. Qidiring Google'da. Lamark nazariyasi. Evolyutsion nazariyani Lamark sistemasi. Lamark aytadiki, evolyutsion nazariyada, ya'ni tabiiy tanlanish asosida keraksiz a'zo yo'qolib, zarur kerak bo'lgan a'zo shakllanib boradi. Kelasi avlodga gen qoldiradi deydi. Ya'ni kelasi avlodga meros qoldiradi. Bu nima degani? Masalan, qushning qanoti hozir kerak emas edi. Bu qush
yaşadı 40 yıl misal için deyinik. 40 yıldan bu kuşunu tipi, türü milyon yıl yaşadı. Ve sekin sekin kerese avlatke kanat gerek, kanat gerek, kanat gerek degen narsa miras kaldırdı kaldırdı. Milyon yıldan kin kanat çıkıp uçtu deydi. Bu Lamarck'ın bu nazariyası, Lamarck yani evolüsyon nazariyenin Lamarck sistemesi, mana şu gapı ayollarının kulağı teşilişliği meselesi de batılı güçlüdür. Çünkü insan zatını kadimden o niçi yıldan beri, niçi min yıldan beri her bitte tuğulgen kızını kulağı teşiledi. İstisnasız, cüdeken kulağı teşilmeydigen kızlar. Lekin birorta kulağı teşilgen kız tuğulmeydi. Kanı o kız keyingi avlodga kulağı teşiliş kerek eken degen genini kaldırıp yok. Niçi zamandan beri erkekler sünnet kıldı. Sünnet bilen diğerli, diğerli. Müslümanlar yok ki insaniyet tuğulmeydi. Hepsi sünnet kılış gerek. Bana şu Lamarck nazariyasını paçağını çıkardı şu halat, hadise. Yani kerese avlat ki gen kaldıralmaydı. Ve bunu okşayan hadiseler bilen dahrilerden anca balant ekenliğini İslam talimatı. Takilap geçişimiz gerek. Bitti kulak teşiş vesairesinde gəpiri yapız hazır. Lekin atrafıge kança himayesi var İslam'da. Yani kuvveti var, küçü var. Şunu oradan kegende takilap. Ketemez. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي